Bundan bir necha yil oldin mening bir tanishim oilasida bo'lgan bir vaziyat bilan men bilan bo'lishdi. U mening tanishimning singlisining hayotida har xil unga yoqmayotgan holatlar, vaziyatlar, tanasida har xil kasalliklar borligi uchun bir mutaxassisga yuborishganini aytdi. Va u mutaxassis sizning bugungi bu holatlaringiz, bugungi taningizdagi qanaqadir kasalliklarning sababi sizning oningizda homiladorlik paytida bo'lgan. Sizning oningiz homiladorlik paytida asabiy bo'lgan, hayotdan noligan. O'shuning uchun ham bugun sizda har xil shunaqa vaziyatlar bo'lyapti degan. Va bu qiz mutaxassisning oldidan chiqib uyga kelib, onasi bilan juda ham katta janjal qilgan. Siz deb men bugun baxtsizman. Siz deb men bugun mana shunaqa tanamda kasalliklar bor deb. Onasi shunda hayron bo'lib, men tushunmadim, u qanaqa mutaxassis ekan. Bu qizni tinchlantirish uchun, to'g'ri yo'l ko'rsatish uchun men bilan urushtiryapti-ku deb aytgan ekan. Shunda menga aytib bergan mening tanishim, mening hafsalam mutaxassislardan qolib ketdi dedi. Keyin men shunda javob berdim. Bilasizmi dedim, menimcha dedim bunaqa bo'lishligi mumkin emas dedim. Menimcha dedim, u mutaxassis vaziyatni qanaqa bo'lganligini ko'rsatib bergan. Sening oningda shunaqa bo'lgan, sening oningda shunaqa holatlar bo'lgan, lekin sen oning emassan. Sening o'zingni hayoting bor, sening o'zingni fahm farosating bor, sening o'zingni aql idroking bor. Mana shularni ishlatib, sen o'zingni hayoting bilan yasha. Oningni hayoti bilan yashama demoqchi bo'lgan. Sizlar noto'g'ri tushunmasam ham, to'g'ri shunaqa bo'lishligi mumkin degandi. Va vaqtlar kelib, qarangki, men ham mutaxassis bo'ldim. Men ham hozir mana konsultatsiyalar olib boraman, kurslar olib boraman. Va men ham ota-ona haqida juda ham ko'p gapiraman. Va juda ham ko'pchilik bizning darslarda o'qiyotgan bizning shogirdlarimiz ham shunaqa fikr yuritar ekan. Ota-onasiga siz aybdorsiz degan fikrni aytar ekan. Lekin vaholanki darslarda men har doim aytaman. Qizlar, o'quvchilar, shogirdlar hamma narsa tomirdan bo'ladi. Biz u yerga minnatdor bo'lishimiz kerak. Biz ularga rahmat aytishimiz kerak. Ularni bizga eng yaxshi qilgan narsasi bu bizga ularning tanasidan kelganligimiz. Bizga albatta Alloh taolo bergan hayotni, lekin aynan mana shu tanadan, aynan ana o'sha urug'dan biz kelganmiz. Demak, ular nimani bilgan bo'lsa, bizga ana o'shani bergan. Qo'lidan kelgan hamma narsani qilishgan bizga. To'g'ri. Ba'zida bu ular o'rgatgan narsalar bizga foydali bo'lmagan bo'lishligi mumkin. Lekin ular ham uni yomon ko'rganligidan yoki bizga yomonlik tilagandan bermagan, balkim yaxshi ko'rganidan ehtiyot qilgan. Yaxshi ko'rganidan u narsani qilma, bu narsani qilma degan. Chunki ular ham shunga o'rganilgan edi. Va bular eng yaxshi, eng to'g'ri ota-ona. Mana shu fursatdan foydalanib men ham bir vaqtlar ota-onamni aybdor qilganman. Shuni aytmoqchiman. Men ham onamga menimcha 15 yoki 16 yoshimda siz menga noto'g'ri tarbiya berdingiz deb malomat qilganman. Onajonim, siz meni eshityapsiz. Hozir hammani oldida men sizdan kechirim so'rayman. Siz bilgan tarbiyangizni bergansiz. Siz qo'lingizdan kelganini bergansiz. Siz bugungi menni, men bo'lishligimga eng katta hissani siz qo'shgansiz. Siz eng to'g'ri onajonimsiz. Siz eng to'g'ri onamsiz. Men eng to'g'ri tarbiyani bergansiz. Otajonimdan xafa bo'lganman. Menga e'tibor bermayapti. Menga mehr bermayapti. Otamning ishlariga norozichilik qilganman. Otamning ishlarida shunaqa qilsa, bunaqa qilsa, otamda bankrotstvo bo'lmasdi. Otamda ishlarida qanaqadir ishlar bo'lmasdi. Biz baxtli yashardik deb o'ylardim. Otajonim, siz ham meni kechiring.
siz qo'lingizdan kelganini bergansiz. Siz mening bugungi men bo'lishimga eng katta hissangizni qo'shgansiz. Siz eng to'g'ri ota, eng mehribon ota bo'lgansiz. Vaqt bermagan bo'lsiz, vaqt menga e'tibor bermagan bo'lsiz, aslida bunaqa emas edi. Aslida siz biz uchun, bizning chiroyli yashashligimiz uchun, bizning o'qishligimiz uchun siz ko'p ko'chada yurgansizki, bizga mana shu sharoitlarni yaratib berishlik uchun. Shuning uchun meni kechiringlar. Meni kechiringlar shunaqa deb o'ylaganligim uchun. Meni kechiringlar sizlar deb men qancha vaqt kurslarga sizlarni kechirish uchun pullar to'laganligim uchun. Kimman men? Kimman men sizlarni kechirish darajasidagi odammanmi? Sizlar meni hayotga keltirib, onajonim 9 oy ko'tarib, otajonim 9 oydan keyin tug'ilganimdan keyin mening yashashligim uchun, meni oziqlanishligim uchun pul topib, o'qitib, katta qilganligi uchun men sizlarni kechirishim kerakmidi? Yillab kechirish kurslarini o'tibman. Ota jonimni, ona jonimni qo'yib yuborishlikni o'rganibman. Kimman men? Kechiringlar meni. Sizlar eng yaxshi, eng to'g'ri, eng kerakli ota-ona bo'lgansizlar. Va bilganinglarni va eng zo'r tajribani menga bergansizlar. Aynan ana o'sha tajribalardan, ana o'sha tajribalardan o'tib men bugun boshqa insonman. Men bugun Maryamman. Va bu Maryamdan Maryam bo'lishligiga mening eng to'g'ri ota-onam sababchi.